$32.900 4 qavatli panelli domning 4-qavatda 4 xonali xonadonimiz sotuvga chiqdi. Xonadonimizning oldi qismida parkovka qismlarini ko'rishingiz mumkin. Xonadon ichki obzorga qarab ketdik. Podyezddan kiraverish xodimiz bo'lyapti. Mana bu yer prixoshka bo'lyapti. Bu tomonimizda birinchi xonamizni ko'rishingiz mumkin. Ko'rinib turgandek xonadonga yashash imkoniyati mavjud. Chiqqanimizda mana bu yerda ikkinchi xonamiz, ikki tomonlama proyekt, domimiz vetrinli. Lokatsiyasini eslatib o'taman, Buxoro shahar, Sharq, Vodnikda. Mana bu yerda 3-xonamiz ko'rinib turgan mana bu mebelimiz qoladi. Bu xonamiz ko'rinib turgandek bo'yish aboylarda. Mana bu xona esa 4-xonamiz bo'lyapti. Umumiy hisobda konsertlarimiz qoladi, pardalarimiz, gilamlarimiz qoladi. Va bu xonamizdan chiqib, mana bu tomonda razdelniy sanuzol qismlarini ko'rishingiz mumkin. To'g'rimizda esa kuxnya qismi va 4 xonadan tashqari 6 metrlik balkon qismini ko'rishingiz mumkin. Pastda nomer qoldirganman, pul qismini o'tkaziladigan joy bu. Like tugmasini bosishni unutmang.